To'xtang, Dilnozaxon. Kecha siz mani qilolmay dedingiz a? Nima? Romantika qilolmay dedingiz a? O'sha uchun man sizni romantika uchun olib keldim. Qayoqqa? Parkka olib keldim. Endi parkda biza bemalol qilamiz. Keling. O'li pas. Qilish uchun ham parkka. Tfu, romantika qilish uchun ham parkka olib keladimi? Dilnozaxon, Hozir. nima dedingizmi? Yo, ketdik. Dilnozaxon, tez oqyapti. Nima? Muzqaymoq oqyapti deyman. Rahmat. Dilnozaxon, qildim. Nima? Nima qildingiz? Jinmisiz? Yo'q, tashlaga tushirdim dedi. Oling-da. Oldim, oldim. Ana, Dilnozaxon, dam qildik. Endi agar xohlasangiz, boramiz. Nima? Uyatsiz. Ahmoq. Man restoranga qilishga boramiz demoqchi edim. Restoraningni tinga tiq. Avtobus bekat.